Ekoturizm bu shunchaki sayr qilish maydoni emas. Xayrat mo'jizalarga boy sayohat degani. Ona tabiat bilan hamohanglik, hayvonot, o'simliklar olami bilan yaqindan tanishish, go'zallikdan bahramand bo'lish imkoni. Bugun Xorazmda ana shu maydonni yanada kengaytirish, mahalliy va xorijiy sayyohlarni ko'proq jalb etish maqsadida yirik loyihaga qo'l urildi. 6 ta yo'nalishni qamrab olgan loyiha olis tuproq qala kengliklariyu milliy tabiat bog'ining qumloq hayotini, yovvoyi tabiatini o'zida aks ettirgan. Bu loyiha Yangi bozor tumanida joylashgan sunni pitomnikdan boshlanadi. 700 gektardan iborat bog'dagi bu joyda sayyohlar yovvoyi otlar, jayron, Buxoro bug'usini, kiklarni tomosha qilishlari mumkin. Shuningdek, bog'da noyob turdagi qushlar, daraxtlar ham bor. Amudaryo deltasida joylashgan bog' daraxtlar bilan qoplangan. Bu yerda piyoda yoki avtomashinada sayr qilish mumkin. Aslida Xorazm milliy tabiat bog'ining Bozor tumanida joylashgan qismi 700 gektar yer maydonidan iborat. Loyihaning ikkinchi qismidan xuddi shu joy o'rin olgan. Bu yerda ayni paytda daraxtlarni ko'paytirish borasidagi ishlar samarali tashkil etilgan. 60 ming tubga yaqin jida, terak, qalamchalari, gujum urug'lari ekilgan. Yaxshi parvarish natijasida ko'kka bo'y cho'zayotgan ko'chatlar bahor mavsumida hududga o'tkaziladi. O'ziga xos yashil maydon yaratiladi. Ekoturizmga mo'jallashtirilgan marshrutimizda hayvonlarni sun'iy ko'paytirish pitomnikida sayyohlarimiz Buxoro xon gulini, qizil kitobga kiritilgan yovvoyi hayvonlarni hamda yovvoyi tabiatdan bahramand bo'lishlari mumkin bo'ladi. Bu to'qayzorlarimizda uzoqni yaqinlashtiruvchi moslamalar yordamida yovvoyi hayvonlarni uchratishlari mumkin. Xiva tumanidagi Xumloq hududda tuyalarda sayr qilish, kvadratsikllarda Qumloq zonalarda har xil safarilar uyushtirish rejalashtirilgan. Urganch tumanidagi milliy tabiat bog'ining 3 kilometrlik o'rmon to'qayzor hududi ham e'tibordan chetda qolmagan. Sayohat qiluvchilar qizil kitobga kiritilgan noyob yovvoyi hayvonlar va qushlarni tomosha qilishlari, piknik sayohat tashkil etishlari mumkin. Umumiy hisobda Xorazm milliy tabiat bog'imizda qizil kitobga kiritilgan 31 tur o'simliklar bor, 40 dan ziyod dori o'simliklar hisoblanadi. Bundan tashqari hayvonot olamini xalqaro qizil kitobga kiritilgan 10 ta baliq turlari, 26 ta qushlar turlari, sudoy bulchalarning 6 turi, amfibiyalarning 1 ta turi tarqalgan hisoblanadi. Xiva hududimiz asosan qum zonasida o'suvchi dori o'simliklar tarqalgan hisoblanadi. Bundan tashqari qizil kitobga kiritilgan saksovul, kandim, qizil kandim, politsiya kandim, Zakirov kandimlari va boshqa ko'plab qizil kitobga kiritilgan o'simliklar tarqalgan. Sayohat manzillari Xiva tumanini ham qamrab olgan. Milliy tabiat bog'ining Xiva tumanidagi 8 kilometrlik masofasi aynan sayohat uchun belgilangan. Bu yerda ot va tuyalarda sayr qilish imkoni yaratilgan. Baliq ovlash uchun ham qulay hudud. Qolaversa o'tovlarda dam olish, ko'lga kelgan yovvoyi qushlarni tomosha qilishlari mumkin. Sahro o'rtasida qayta tiklangan qadim ichanqalaning ko'rinishi esa bu yerga kelgan mehmonlarni befarq qoldirmaydi. Xiva tumani Chinobod qishlog'idagi ekoturistik majmuasi qumda joylashgan. Qadim shaharchaning katta darvozalari uzoqdan ko'rinadi. Ichkarida esa ko'kka bo'y cho'zgan 36 metrlik minora, xonlik davrini eslatuvchi uylar, qadim ko'rinishga ega o'tovlarni uchratasiz. Tashqi ko'rinishi, qurilishi bilan alohida ko'rinish kasb etgan o'tovlarda nafaqat yozda, balki qishda ham dam olish mumkin. Bir tomoni oqar suvga, bir tomoni ko'lga tutash bo'lgan bu maydondagi manzara va go'zallik albatta sizni befarq qoldirmaydi. Sayyohlar ovqatlanishi va dam olishi uchun restoran, mehmonxona xizmati ham yo'lga qo'yilgan. Qum barxanlarida esa ekstremal sayohatni amalga oshirish mumkin. Loyihaning yana bir muhim markazi qadimiy yodgorlik sayohati bilan bog'liq. Tuproqqala tumanidagi milliy tabiat bog'ining 3 o'choq geologik hududida ham xuddi shu tartibda sayohat amalga oshiriladi. Mehmonlarga qadim tarix va bugungi turizm imkoniyatlari tanishtiriladi. Umuman olganda Xorazm milliy tabiat bog'ining jami yer maydoni 21 ming gektardan ortiq. 130 ga yaqin noyob turdagi o'simliklar o'sadi. 300 dan ziyod umurtqasiz hayvonlar, 110 turdagi qushlar, 30 dan ortiq baliq turlari bor. Xorazm mamlakatimizda 2014-2015 yillarda yo'qolib qolayotgan noyob bog'larni saqlab qolish bo'yicha ilmiy grant olib shunga rahbarlik qilganman. Keyingi paytlarda juda ham yo'qolib ketgan kichik soxta kurak burun balig'i to'g'risidagi ma'lumotlar bizda jacha yetib kelmagan edi. Haqiqatan ham mana shu balig'ni biz o'zlarimizni tajribamiz sohasida yetib oldik va buni ham to'liq o'rganishga erishdik. Darvoqa, noyob turdagi baliqlar sonini ko'paytirish borasida mutaxassislar bilan o'zaro hamkorlik ishlari boshlandi. Tabiat bog'i xodimlari, Xorazm Mamun Akademiyasi olimlari hamda xalqaro mutaxassislar bu ishga qo'l urishdi.
В 2014 и в 2015 годах 2014-2015 yıllarda Xivadagi Xorazm Ma'mun Akademiyasi olimlari bilan hamkorlikda juda qiziqarli loyihada ishtirok etdik. O'zbekistonning noyob balig'i Amudaryo kichik soxta kurak burun balig'i bo'yicha o'rganishlar olib bordik. Bu loyiha pandemiyada to'xtatildi. Hozir esa Xorazm Milliy tabiat bog'i hududida davom ettiryapmiz. Xorazmskog natsionalnogo parku. Bu hal ishlarning boshlanishi, ushbu loyihaning to'liq amalga oshirilishi natijasida hududda tabiiy to'qayzorlar, cho'l tabiiy majmualari qayta tiklanadi. Xon gul, jayron kabi noyob hayvonlar ko'paytiriladi. Tabiat bog'ida ekoturistik infratuzilma shakllantiriladi. Xizmatlar turiga qarab 100 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratiladi. Bir so'z bilan aytganda, Xorazmda ekoturizm imkoniyatlari to'liq qamrab olinadi.